ijodkor sifatida shakllanishim aynan shu mustaqillik bilan bir boshlandi. Undan oldin ham ijod qilganmiz, lekin masalan Akmal Nur sifatida shakllanishim yoki Akmal Nur degan taxallusni olishim ham o'sha 92-93 yillarga to'g'ri keldi. Shuning uchun ham bu davr mening uchun juda ham qadrli. Ozod bir ijodkor bo'lib ijod qilish bu bir narsa. Ideologiya bor edi u paytda. Mana shu ideologiya ijodkorga doim xalaqit bergan. Mustaqillikdan keyin mana shu ideologiyadan xolis bo'ldik. Biz ko'nglimizda nima his tuyg'umiz bo'lsa, o'shani ifoda qilish sharoitiga ega bo'ldik. Bu menimcha juda ham katta muvaffaqiyat. Chunki to'laqonlik bilan ozodlikka ega bo'ldik. Ya'ni ijodiy ozodlikka ega bo'ldik. Ijod maydoni kengaydi. Ijod erkinligi paydo bo'ldi. Xohlagan fikringizni aytishingiz mumkin bo'ldi. Ijodkor xalqni o'sha ma'naviyatga madaniyatga olib kirish uchun harakat qilish kerak. Buning uchun nima qiladi? O'zining san'at asarlari, o'zining yurish-turishi, tashqi ko'rinishi hammasi bilan xalqqa o'rnak bo'lish kerak. Xalqni etik tarbiyasidan boshlab, estetik didini shakllantirish. Ana shu etik tarbiya bilan estetik didni shakllantira olsak, bizga siyosatda ham, ekonomikada ham yoki yurisprudensiyada ham, boshqasida ham allaqachon oldinga o'tib ketgan bo'lardi. Katta yutuqlarga ega bo'lamiz. Bu hozirgi dolzarb masalalarimiz. 10 yil bo'ladi yaqinda men O'zbekiston Badiiy akademiyasi raisi bo'lganimda. Orzu qilgan fikrlarim bor edi, orzu qilgan niyatlarim bor edi. Mana shu niyatlarimni juda qiynaldim. 5-6 yil, 7 yil hech amalga oshira olmadim. Qiyin bo'ldi menga amalga oshirish, lekin oxirgi 3 yil 4 yil orasida rahbar sifatida o'ylagan fikrlarimni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldim. Chunki oxirgi yillarda O'zbekiston Badiiy akademiyasini moddiy, iqtisodiy tomondan qo'llab-quvvatlash uchun prezidentimizani 2 qarorlari chiqdi. Birin ketim. Undan tashqari Vazirlar Mahkamasining 1 farmoyishi chiqdi. Bu ham ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash, umuman O'zbekiston Badiiy akademiyasidagi tasarrufidagi maktablarni, ularni kelajagini o'ylab chiqarilgan farmoyish, undan tashqari yana Vazirlar Mahkamasining 10 qarori chiqdi. Davlat rahbarini tasviriy san'atga bo'lgan o'sha moyilligi, muammolarini tushunib yetganliklari, qolaversa, men aytgan o'sha fikrlarni to'g'ri qabul qilganliklari uchun men xursandman juda. Shuning uchun ham mana shu farmoyish va qarorlar qog'ozda qolgani yo'q. Hozirgi kunda aynan ishlab boryapti. Kuni kecha bilasizmi, bitta yaxshi bir voqea bo'ldi. Qachonlardir Samarqandlik bir yigit Peterburgda o'qib, taqdir taqozosi bilan yaxshi ishlaganlik sababi bilan Angliyaga taklif qilingan, shu Angliyada qolib ketadi. Angliyada yashab haligacha ijod qiladi. Hozir dunyo taniydigan o'ziga yarasha bir mavqeyga ega katta bir haykaltarosh. Shu yigit o'zining vataniga, ya'ni Samarqandga kelib, shunaqa bir istak bildirganki, meni Bobur bobomizga bag'ishlangan bir 70-80 santimetrli bronzadan qilingan haykalim bor otni ustida. Mana shu haykalni O'zbekistonga sovg'a qilib bersam degan niyat bildirdim. Ko'p san'at asarlari chet elga chiqib ketdi. Har xil yo'llar bilan chet elga chiqib ketdi. Mana shunaqa dunyo miqyosida ijod qiladigan ma'lum bir vaqt Angliyada yashar, ma'lum bir vaqt Gollandiyada yashar, aylanib kelib baribir o'zining yurtiga baribir ko'ngli bor ekan-ku. Shu o'zimni asarim o'zimni yurtimda qolsin degan niyati bor ekan-ku. Ana shu niyatlarni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Badiiy akademiyaning maqsadi ham shu. Menga mustaqillik tasvirini chizib ber deyishganida qora bulutlardan tozalanayotgan osmonni chizgan bo'lardi. Beg'ubor bir osmon, cheksizlikka daxldor osmon. Ya'ni bizani rivojlanishimizni cheki yo'q aslida. Cheki bo'lmaydi ham. Rivojlanishning ilk qadamlarini hozir qo'yibamiz, shuning uchun ham og'riqli joylarimiz ko'p. Endi shu og'riqli joylarimizni og'riydi demak bir umr og'riydi deb qabul qilmasligimiz kerak edi. O'sha joylarning davosini birga topishimiz kerak.
kelajagimiz büyük davlatimiz rostdan ham, lekin büyük bo'lishini ta'minlash hozirgi paytda siz bilan bizani qo'limizda. Demek ki siz bilen bizlerine kıladigen işlerimize de, siz bilen bizlerine yüreğimize de, halal, pak niyetimize de.